Yana yo'l transport hodisasi va yana qurbonlar. Qancha ko'p gapirilmasin, ammo qoida buzarliklar davom etmoqda. Farg'ona viloyatining Yozyovon tumani Yangi Bo'ston mahallasi hududidan o'tuvchi Toshkent-O'sh avtomobil yo'lida ikki insonni bevaqt hayotdan ko'z yumushiga sabab bo'lgan ayanchli avtoavariya sodir etildi. Azbek Boyzoqov uning sabablarini o'rgandi. Ma'lumki, avtomobillarning yo'llarda harakatlanishi yo'l harakati qoidalari bilan tartibga solingan. Unga amal qilmagan haydovchilar esa ko'ngilsiz holatlarga duch kelishi mumkin. Shu yilning 8-fevral kuni tungi soat 3:00larda Toshkent-O'sh avtomobil yo'lining Yozyovon tumani hududidan o'tgan 353-kilometrda sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi ham qoidalarga amal qilmaslik, harakat vaqtida hushyorlikni yo'qotish natijasida ro'y bergan. Oqibatda mana shunday dilni xira qiluvchi manzara yuzaga kelgan. Andijon Toshkent yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Cobalt avtomashinasi qarama-qarshi yo'nalishga chiqishi oqibatida Toshkent Andijon yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Lada Largus avtomashinasi bilan to'qnashuv sodir qilgan. Mazkur to'qnashuv natijasida Cobalt avtomashinasining haydovchisi hodisa joyida vafot etgan. Lada Largus avtomashinasining yo'lovchisi shifoxonada vafot etgan. Bundan tashqari, mazkur yo'l transport hodisasi oqibatida yana 4 nafar fuqaro shifoxonaga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish uchun yotqizilgan. Mazkur xalqaro ahamiyatdagi A370 yo'limizning 350-kilometrdan 368-kilometrgacha yo'l qismini ajratib turuvchi beton to'siqlar o'rnatilmagan. Bu bo'yicha mutasaddi tashkilotlarga bir necha marotaba ta'minnomalar kiritilgan bo'lib, 2019-yilda mazkur yo'limizning 10 kilometriga beton to'siq o'rnatilgan bo'lsa, 2020-yilda umuman beton to'siqlar o'rnatilmagan. Holat yuzasidan hozirda tergov surishtiruv ishlari olib borilyapti. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona yoshlar.